Hayotda bilib bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qolgan. Ammo vaqtida xatolarni anglab, nojo'ya ishlardan uzoq bo'lish, adashmaslik harakatida bo'lganlarni ko'p ko'ramiz. Achchiq tajribadan xulosa chiqargan bunday insonlar o'zanida sokin oqayotgan daryo kabi tinch hayot kechiradilar. Lekin shunday toifa insonlar ham uchraydiki, ular yillar o'tgan sayin tubanlik botqog'iga battar botib boraveradilar. Vaqt kelib, ortiga qaraganda esa faqatgina zoyi ketgan yoshlik, yelga sovurilgan umrni ko'radilar. Bundaylarga qarab, beixtiyor essiz umr degin keladi. Yilning 22-aprel kuni Toshkent shahar Olmazor tumani Usta Olim ko'chasi 68A uyida yashovchi 1988-yilda tug'ilgan Turobov Ilhom Islom o'g'li o'ziga tegishli davlat raqami 01U247FA bo'lgan oq rangli Matiz rusumli avtomashinasidan uydan chiqib ketib, qaytib kelmagan. Bu haqda Olmazor tumani ichki ishlar bo'limiga xabar berilgan. Biroq tergov harakatlari davomida bedarak yo'qolgan Ilhom Turobovni na o'zi, na avtomashinasi topiladi. Onasi Halima Kantayevani yelib yugurishi-yu, ohul nolasini hech kim eshitmaydi. Opa, mana taksichilik qilay deb so'radi mendan. Ha, mayli deb ruxsat berdim. Adasi invalid edi. Bitta qo'li, bitta oyoqlari ishlamas edi. Gruppada edilar. Ya'ni boquvchim o'sha bo'lib qoluvdi-da, endi kattasi bo'lgandan keyin mayli deb ruxsat bera qoluvdim. Uyga ro'zg'or qilib, shunaqa qilib olib kelib turardi. To'yla qilamiz, men uylarni remont qilib, chiroyli qilib joyla qilamiz degan niyatlari bor edi bolam bechoraning. 2011-yil 22-aprel kuni. Men bitta aylanib kelay onam dedi. Hadi kechki payt chiqmay qo'yqa o'g'lim, nima qilasan bemahal uyda o'tir desam, bitta aylanib kelay, unaqa uzoq joyga bormayman dedi. Ha, mayli dedim, shundan chiqib ketdi o'sha kuni. Keyin televizor yotib, ko'rib, ko'zim ilinib qoldi, soat 10:00 bo'lib qoldi. Sabchib o'rnimdan tursam, kelmabdi, joyini qaradim, yo'q. Telefon qilsam, o'chiq telefoni. Nega rovodiga telefon qildim, shunaqa yo'q dedim. Shu qidirish bo'ldi. Shahar ham qolmadi, hech qat qolmadi. 2,5 oy qidirdim bolam. 2013-yilning 7-fevral kuni Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumani Tinchlik mahalli fuqarolar yig'ini hududidan oqib o'tuvchi Qorasuv kanalida erkak kishining murdasi yotganligi haqida xabar qilishdi. Zudlik bilan tezkor tergov guruhi tuzilib, voqea joyiga yetib borildi. 2013-yil 7-fevral kuni Toshkent Olmaliq avtoyo'lining Yuqori Chirchiq tumani hududidan o'tuvchi Qorasuv kanalida fuqaro Sherali Baltaboyevning jasadi qotillik alomatlari bilan topildi. Mazkur holat yuzasidan tuman prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borildi. Tergov harakatlari olib borish jarayonida fuqaro Sherali Baltaboyevning o'ziga tegishli bo'lgan Nexia rusumli avtomashinasi voqea joyidan olib ketilganligi aniqlandi. Tergov guruhi qotillik qurboni bo'lgan 1984-yilda tug'ilgan Sherali Baltaboyevning shaxsiga oid barcha ma'lumotlarni to'plab, tergov surishtiruvini boshlab yubordi. Toshkent shahrida kirakashlik bilan shug'ullangan marhum Sherali Baltaboyevga tegishli Nexia 1 rusumli davlat raqami 10N560GA bo'lgan avtomashinasini qidirib topish uchun barcha zarur chora-tadbirlarni ko'rdi. O'nlab, yuzlab guvohlar so'rab surishtirildi. Sudga oid ko'plab ekspertizalar tayinlandi. Biroq tergov harakatlari harchand o'tkazilmasin, kerakli natijaga erishilmadi. Qotillik jinoyati ochilmasdan qolib ketaverdi. O'g'lim 13-yil 5-fevral kuni uyga kelmadi. Kutdi, kechqurun telefon qildik, gaplashalmadik. Keyin 5-larda ichki ishlarga bordik. Borib shunaqa kelmadi o'g'lim dedi, qaraymiz, qidiramiz dedi. Shu bilan o'sha kuni topilmadi. Ertasi kuni
yo'lni bo'yiga kanalga tashlab ketgan ekan. Uni ko'cha supuruvchilar topib, 02 ga xabar berishgan. Shundan keyin men ham bordim, morgdan olib keldim. Hali farzand ko'rmagan, yaqinda uylantirgan edim. Endi 1 oylik homilador ekan. O'sha bola tug'ildi. Hozir 5 yoshga 9-oktyabrda tug'ildi. Respublika bosh prokuraturasi va Toshkent viloyati prokuraturasi tomonidan fosh etilmagan qotillik jinoyatlarini fosh etish bo'yicha berilgan topshiriqlar asosida viloyat hududida 2011 yilning 22-iyun kuni fuqaro Ilhom Turopovning o'limi bilan bog'liq qo'zg'atilgan jinoiy ishi va 2013 yilning 7-fevral kuni fuqaro Sherali Boltaboyevni qasddan o'ldirilganligi yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishlari qayta tiklanib, tergov harakatlariga kirishildi. Olib borilgan tergov harakati natijasiga ko'ra jinoyat ishi fosh etilmaganligi, ayblanuvchi tariqasida jinoyatga javob qilinishi lozim bo'lgan shaxs aniqlanmaganligi sababli Jinoyat protsessual kodeksining 364-moddasi 1-qismi 1-bandiga asosan harakatdan to'xtatilgan. Mazkur jinoyat bo'yicha qayta tergov tiklab, uni fosh etish maqsadida tergov harakatini amalga oshirganimizda 2017 yil dekabr oylarida fosh etishga qaratilgan tergov harakatlarini olib bordik. Ya'ni mazkur jinoyatchini fosh etish borasida avvalambor jabrlanuvchini telefon apparatlari olib ketilganligi sababli tegishli kompaniyalarga so'rovnoma yuborilib aniqlashtirildi. Ushbu holatda unga tegishli bo'lgan telefon apparati Farg'ona vodiysida ishlab ma'lum bir vaqt ishlaganligi aniqlandi. Shu o'rinda jabrlanuvchi tegishli bo'lgan apparatni ishlatilganligini aniqlangandan keyin kim foydalanganligi aniqlik kiritilib, bir nechta fuqarolar guvoh tariqasida so'roq qilindi. Sababi bu apparat qo'lma-qo'l uchib sotilib o'tib ketganligi. Oxirgi, ya'ni birinchi telefonni kim ishlatilganligi aniqlandi. Karimov Zuhriddin Murataliyevich ishlatganligi aniqlanib, ushbu fuqaro guvoh tariqasida so'roq qilingandi. O'zini ko'rsatmasdi, ushbu telefon apparatini o'zini tanishi Saidqulov Rasuljonning uyida Nexia avtomashinasini ta'mirlaganliklar, ya'ni ichki qoplamalari, avtomashina ichki qoplamalari, magnitofon kolonkalari yechib olingan paytda avtomashina ichidan chiqqanligi, ushbu apparatni Rasul unga berganligini bildirgan. Aynan shu Karimov ko'rsatmasida, ko'rsatmasidan kelib chiqib turib, Saidqulovni guvoh tariqasida so'roq qildik. Saidqulov ko'rsatmasida haqiqatda ushbu avtomashinani 2013 yil fevral oylarida, ya'ni Nexia 1 rusumli, davlat raqam belgisi va hujjatlar bo'lmagan qaymoqrangli avtomashinani tanishi Esonaliyev Saidjon G'aniyevich unga sotganligini, ushbu avtomashinani ehtiyot qismlarga ajratib sotish maqsadida u sotib olganligini, ushbu avtomashinani ehtiyot qismlarga ajratgan holda ta'mirlash ishlariga yoki bo'lmasa ehtiyot qismlar sotib ushbu avtomashina yo'q bo'lib ketganligi aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, 1984 yilda Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumanida tug'ilgan Saidjon Esanaliyev 2010 yili Toshkent shahriga ish axtarib keladi. Dastlab O'rikzor bozorida yuk tashuvchi bo'lib ishlaydi. So'ng Yunusobod tumanidagi kafelarning biriga ofitsiant xizmatchi bo'lib ishga joylashadi. Shu joyda yana bir mahalladoshi Nurmat Mamadaliyev bilan tanishib qoladi. Ha, qo'ldan berganga qush to'ymas deganlaridek, oshxona egasining kunlik berayotgan ish haqqidan qanoatlanmagan farg'onalik yigitlar o'zlari oshxona olib yurishni boshlaydi. Ammo hisob-kitobni, bozor ucharni bilmagan ikki o'rtoq ko'p o'tmay qarzga kirib ketadi. Toshkentdagi katta shaharda ishlamagan ishlamaydi. Hisobini bilmagan hamyonidan ayrilar. Jinoyatga aloqador bo'lgan Esonaliyev Saidjon shu davrda Rossiya Federatsiyasini Yaroslavl viloyatiga ishlash maqsadida chiqib ketganligi aniqlanib, uni ma'lum bir vaqt davomida O'zbekiston Respublikasiga olib kelish ta'minlandi. Bu tergov harakatlari davomida Esonaliyev so'roq qilinganda haqiqatda ushbu holatni tasdiqlab, Nexia 1 rusumli avtomashinani Rasul Saidqulovga borib sotganligini, ushbu avtomashinaning egasini o'zini jinoiy sherigi tanishi bo'lgan Mamadaliyev Nurmatjon Rasulovich bilan
ushbu jinoyatni sodir etganligi, avtomashina olib borib Farg'ona viloyatida tanishiga sotib yuborganligini tasdiqladi. Bundan tashqari, tergov harakatlari davomida bizi mavjud guvohlarning ko'rsatmalari va tezkor ma'lumotlar asosida ularni boshqa jinoyatga aloqadorligi ham mavjud ma'lumotlar asosida tergov harakatlari olib borilganda Esonalif Sayidjon haqiqatda yana ushbu jinoyat sherigi Mamadaliyev Nurmatjon bilan 2011-yil boshlarida Matiz rusumli oq rangli avtomashina egasini ham xuddi 2013-yildagi holatda sodir etgandek kabi bo'g'ish yo'li bilan qasddan o'ldirib, haydovchini, jabrlanuvchini kanalga tashlab yuborib, Matiz olib chiqib ketib, Farg'ona viloyatida sotganligini ham tasdiqlab o'tdi. Jinoiy rejaga muvofiq Sayidjon Esonaliyev va Nurmat Mamadaliyev 4 kun yarim kechasi chiqib, kirakash haydovchilarni izlashadi. Ammo juda ko'p kirakashlar ular aytgan ovloq tomonga boravermaydi. Nihoyat 2011-yilning 22-aprel kuni kech soat 23:30 daqiqa o'tganda oq rangli Matiz avtomashinasini to'xtatishadi. Ilhom Turobov yaqinda olgan mashinasi bilan kechqurunlari kirakashlik qilib 4-5 so'm topib oilasiga yordam berib turardi. O'zi tengi bo'z yigitlarni ko'zlagan manzili biroz uzoq bo'lsa-da, Ilhom Turobov yo'lni Qibray tumani Yangiobod mahalla fuqarolar yig'ini tomonga boshladi. Biri haydovchining yoniga, biri orqa o'rindiqqa o'tirib, haydovchini chalg'itib, qorong'u ko'chalar tomon boshlab borardi. Yo'lda nimadir bahona qilib, avtomashinani to'xtatishadi. Imo ishoralar yordamida Sayidjon haydovchini bo'yniga sintetik ipni solib, orqaga torta boshlaydi. Nurmat esa haydovchining qarshiligini sindirish uchun qo'llarini mahkam bosib turadi. Esonaliyevga ko'rsatmalarni hodisa joyida tekshirish, bir qancha tergov harakatlari olib borildi. Uni aybi to'liq isbotini topib, unga nisbatan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi, tegishli bandlar va boshqa moddalar bilan ayblovlar e'lon qilindi. Unga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Bundan tashqari, uni jinoiy sherigi Mamadaliyev Nurmatjon unga nisbatan ham sirtdan 97-moddaning 2-qismi va boshqa moddalar bilan boshqa bandlari Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi, tegishli bandlari va boshqa moddalar bilan ayblovlar e'lon qilinib, unga nisbatan qidiruv e'lon qilindi. Va o'z navbatida Mamadaliyev Nurmatjon Rossiya Federatsiyasining Sochi ekanligi aniqlanib, Rossiya Federatsiyasi huquq muhofaza qiluvchi organlari tomonidan ushlandi. Hozirgi kunda Mamadaliyev Nurmatjonni O'zbekiston Respublikasiga ekstraditsiya qilish choralari ko'rilmoqda. Qotillikka qo'l urgan Sayidjon Esonaliyev va Nurmat Mamadaliyevlar qo'lga kiritilgan Matiz va Nexia avtomashinalarini Farg'ona viloyatiga olib borib, Qirg'iziston Respublikasidan mashina olib keldik deb arzimagan pulga sotib yuboradi. Shu joyda odam bolasining o'z nafsi yo'lida qanchalik tubanlik botqog'iga botishi kishini uzoq o'ylantiradi. Viloyatning Qo'qon, Yaypan tomonlarida mashina oldi sotqisi va ta'mirlash ustaxonalarida ishlovchi Vohid Shermirzayev, Shuhrat Tursunov, Rasul Saidqulov, Shuhrat Boymirzayev, Zuhriddin Karimov va Nozim Xoldorovlarga o'xshagan kimsalar jinoyatchilar tomonidan olib kelingan avtomashinalarni bo'laklarga bo'lib sotib yuborib, mulkiy naf ko'rgan. Mashina bor ekan bo'ldi. To'g'risi bir topmadi. Keyin endi bab nafs bor ekan deb telefon qiladi. Nech pul ekan dedim. Sen shunaqa bir 3000, 3500 dedi. Hujjati yo'qligini bilganmisiz? Aytganmi? Hujjati yo'q degan. Maqsadim tuzamchasi qilishali. Avval endi mashinaga bozorda arzonlashtirib, tuzamchasini qo'yaman degan maqsad qolgan. Endi shu naqa mashina bor. Matiz avtomobili bor. Hujjati yo'q edi. Qirg'izistondan o'tgan. Tuzamchasi sotib olganman dedi. Sotib olaman, menga pul kerak dedi. Shunda menga qulayligini bildimda, keyin sotib oldim. Keyin 2013-yil o'tib, Rasul yana telefon qildi. Nexia avtomobili bor. Narxini so'ragandik. Rasul aytdiki, narxini mana aytdi, Sayidni. Keyin men u bolaning Sayidligini o'sha yerda bildim. Ungacha mendan ismini yashirdi u bola, telefonini yashirdi. O'zini olib qochib o'sha paytgacha o'zini olib qochib turdi-da,
siz Nozimga klient topib bergan, mashina topib bergan, shu mumkin klient topib bergan, shu 50 dollarni 100 dollar olgan. Mashinani qat qolib ketgan. Mashinani borib uyga tashaganmiz Nozimni uyga. Nozimni uyga. Tashaganmiz, keyin men uyga tashagan, shu bilan keyin bir haftacha, bir hafta 10 kuncha ko'rdim, mana yerda bezning. O'sha mashinani qaynoqdan yopdi. Keyin o'shandan keyin yo'qolib qaytib keldim. Jamiyatimizda ochko'z, muttaham va haromdan hazar qilmaydigan kishilar bor ekan. Hali beri huquq buzarlik va jinoyatchilikni oldini olish haqida gap so'z bo'lishi mumkin emas. Joylardagi o'z-o'zini boshqarish organlari, profilaktika inspektorlari loqaytlikka chek qo'yib, har bitta fuqarolarning oilaviy ahvolini, ijtimoiy kelib chiqishini to'liq o'rganib chiqmas ekan, jinoyatlar u yoki bu ko'rinishda sodir bo'laveradi. Bilmayman qanday o'tkazdim bu kunlarni. Chunki men qidirdim kim ekan, kim qildi ekan bu bolani shu ahvolga solgan. Xudodan umid bo'lsa bir kunmas bir kun, Xudodan kechasi kunda so'radim, Allohim mehribonim. Kimligini menga ko'rsatgan shu qotilni. Men bilin, ko'zim bilan ko'ring, ko'zim yumilib ketmasin deb namozlarim ustida duo qilardim. Allohga shukr, ko'rdim mana qotilni kimligini bildim. Bularda ham ona bormi, ona tuqqanmikan, qanab ko'zini mo'ltillatib bularni o'ldirdi, bo'g'ib o'ldirdi. Ha. Jinoyat baribir jinoyatdi. U har qanday maxfiy ko'rinishda sodir etilmasin, bir kun kelib albatta ochiladi. Jinoyat ko'chasiga kirgan borki, huquq idoralarini chalg'itish bahonasida turli xil qing'ir qiyshiq yo'llarni izlab topishadi. Guvohlarni, daliliy ashyolarni yo'q qilish payida bo'lishadi va bunga biroz muddat erishadi ham. Qo'lini qonga botirgan Sayidjon Esanaliyev bilan Nurmat Mamadaliyevlar egalari o'ldirilib, sotib yuborilgan avtomashina izlarini yo'qotdik deb ko'ngillari taskin topsa-da, yotish turishida halovat yo'q edi. Orani sovutish bahonasida har ikkisi ham Rossiya davlatiga qochib ketdi. Lekin ularning sevinchi uzoqqa cho'zilmadi. Degan ishimda mingdan ming pushaymonman. Iloji bo'lsa meni kechiringlar, men jabrlanganlarni oilasi, ularning yaqinlaridan ming kechirim so'rayman. Iloji bo'lsa meni kechiringlar, men bilmasdan, oqibatini o'ylamasdan bu ishlarga qo'shilib qoldim. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Esanaliyev Sayidjon G'aniyevich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 97-moddasi 2-qismining I, P, R bandlari, 164-moddasi 3-qismining A bandi va 227-moddasi 2-qismining A bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir qilganlikda aybli deb topilsin. Esanaliyev Sayidjon G'aniyevichga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 97-moddasi 2-qismining I, P, R bandlari bilan uzoq muddatli 21 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi. Jinoyat kodeksi 164-moddasi 3-qismining A bandi bilan 15 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi. Jinoyat kodeksi 227-moddasi 2-qismining A bandi bilan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Esanaliyev Sayidjon G'aniyevichga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-moddasiga asosan jinoyatlar majburiy tariqasida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish orqali uzil-kesil o'tashlik uchun uzoq muddat 23 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo umumiy tartibda koloniyalarda o'tattirilsin. Jazo muddati 2018-yil 3-noyabr kunidan boshlab hisoblansin. Qissadan hissa shulki, qotillikka qo'l urgan Sayidjon Esanaliyev va Nurmat Mamadaliyevlar mudhish jinoyat izlarini yashirishga, yopti-yopti qilishga har chand urinmasin. Oradan vaqt o'tsa-da, qorlar yog'ib, izlar bosilib ketmadi. Ha, jinoyatga jazo muqarrardir. Ogoh bo'ling odamlar, ogoh bo'ling.